Assalomu alaykum. Ismim Nodirbek. Bugungi sizlar bilan gaplashadigan mavzuyimiz KPI haqida bo'ladi. KPI nima bu? KPI bu ingliz tilidan to'g'ri tarjima qilinganda key performance indicator, ya'ni samaradorlikni muhim ko'rsatkichi. Ya'ni aniq bitta maqsad qo'yiladi. Ana shu maqsadga erishishdagi qo'yilgan bir nimani maqsadda qanchalik darajada amalga oshirilgan yoki oshirilmaganligini aniqlaydigan bitta metodika hisoblanadi. KPI har bir joyda bor. Misol uchun tashkilot deysizmi, biror bir xususiy sektordagi kompaniyami, hattoki universitetlarning o'ziga yarasha qo'yib olgan KPI'lar bo'ladi. Endi hozir bugungi videoda sizlarga KPI'ni nimaligi haqida nazariyalardan ko'ra, unga KPI'ni qo'yish bo'yicha yoki KPI'ni qaysi holatda qo'yish bo'yicha men sizlarga tushuncha beradigan bo'lsam, misollar keltiradigan bo'lsam, o'ylaymanki, bu anchagina foydaliroq bo'ladi. Misol uchun, ingliz tili o'quv markazini oladigan bo'lsak, ingliz tilini o'quv markazini oldiga qo'ygan KPI nima bo'lishi mumkin? U KPI ingliz tili o'quv markazida, misol uchun, 100 ta bola IELTS'ga tayyorgarlik ko'rsa, undan 90 tasi yoki deylik 80 tasi IELTS'dan 7 dan yuqori ball olishi. Bu ingliz tili o'quv markazining o'ziga qo'ygan KPI. Shaxsan meni o'zimi o'qituvchilik borasida o'zimga qo'ygan KPI nima bo'ladi? O'qituvchilikda o'zimga qo'ygan KPI bu 15 ta o'qigan o'quvchilarimdan 13 ta yoki 14 ta bo'ladi yoki deylik 15 tasini o'zini shu soha bo'yicha ishli bo'lishi va ish topib ketishi bu meni shaxsan o'zimga o'qituvchilikka qo'ygan KPI shu hisoblanadi. Endi agar najot ta'lim markazini oladigan bo'lsak, najot ta'lim markazida ham xuddi shu men qo'ygan KPI ham najot ta'limda qo'ygan KPI'ga bevosita bog'liq. Najot ta'limda maqsadi bizga kelayotgan o'quvchilarni o'z sohasi bo'yicha professional mutaxassis sifatida faoliyat ko'rsatishini ta'minlash bo'lsa, meni maqsadim aynan shu KPI'dagi bir kichkina mexanizm sifatini bajarish. Ya'ni o'quvchilarimni 15 tasidan nechtadir ishli bo'lib ketishi. Bu meni oldimga qo'ygan KPI. Endi universitetlarning o'ziga qo'ygan KPI'lari bor. Universitetlarda o'ziga qo'ygan KPI nima bo'ladi? Bu deylik, kelgan 1000 ta o'quvchidan 800 yoki 900 tasini galstuk bilan kelishi. Bu ularni KPI. Endi bu xohlaymizmi yo'qmi, ularni o'ziga qo'ygan KPI shunaqa deb olsa bo'ladi. Endi hazillashyapman, lekin endi. Lekin shunaqa KPI qo'yishadi bular. Universitetlar ko'p. Misol uchun biz o'quvchilarni kurs tugatgandan keyin bir loyihalar beramiz. U loyihalarda ular nima qilish kerak? Ya'ni himoya qilish kerak o'zlariga berilgan loyihani. Ko'pchilik o'quvchi KPI'ga kelganda boshqacha yo'lni tutadi. Ya'ni KPI deganda mayli maqsadga erish, maqsad bitta qo'yish, konkret bitta aniq faktga asos, aniq bir raqamga asoslangan maqsad qo'yish deb tushunilgan bo'lsa, lekin o'quvchilar KPI'ga brand awareness, ya'ni brand mashhurligini oshirish kabi narsalarni qo'yishadi. Lekin bu narsa noto'g'ri, chunki KPI aniq bitta raqamga asoslangan bo'ladi. Ya'ni siz aniq bir o'zingizga bitta konkret maqsad qo'yasiz va unga erishish uchun harakat qilasiz. Aynan shu narsa sizning KPI'ingiz bo'lishi mumkin. Endi KPI ham ikki xil nisbatda o'lchanadi. Birinchisi miqdori bo'lsa, ikkinchisi sifat. Endi miqdoriga qanaqa bo'ladi? Miqdorida bu o'sha siz qo'ygan KPI'ga qancha moliyaviy taraflari, daromadi, ya'ni pulga aloqasi bo'lgan narsalar hisoblansa, sifatda bo'ladigan bo'lsa, sifatda siz u narsani, misol uchun siz o'zingizni sohangiz bo'yicha ishlayapsizda, bu bo'yicha hisobotlarni vaqtida taqdim etishingiz yoki xodimlar bilan o'zaro qanchadir muddat davomida gaplashib borishingiz, hujjatlarni o'z vaqtida yetkazishingiz va qilayotgan hisobotlaringiz sifatli, chiroyli tartibda, ya'ni rahbariyatga ko'rsata oladigan holatda qo'yishingiz bu sizni sifat KPI'ingiz hisoblanadi. Ya'ni o'sha sizga qo'yilgan bitta KPI qo'yilyaptimi, uni sifati va miqdori o'lchanadi. Ko'pchilik korxonalarda KPI'ni bir xil stilda qo'yiladi, ya'ni aynan o'sha shaxsni o'zini sunkasiga qo'yiladi. Endi ko'proq katta-katta kompaniyalarda KPI'lar ikki xil usulda qo'yiladi, ya'ni input KPI bor va output KPI bor. Bular input KPI doimo bitta xodimda aynan o'zi qilinishi kerak bo'lgan ishlarni ro'yxati tuziladi. Output KPI bo'lsa, aynan o'sha xodim ishlayotgan jamoaga KPI qo'yiladi. Ya'ni bu ikkala KPI qo'yilishi sababi har bir inson resursi, inson omili aralashgan joyda xato bo'ladi deganidek, output KPI qo'yilishi o'sha jamoa o'zini bo'limidagi xodimni ishini bajara olmay qolgan taqdirda, force majeure bo'lgan holat bo'lgan taqdirda, ana shu output KPI hisobiga jamoani orqada qolib ketmasligini ta'minlash.
Aynan shuning uchun ko'plab katta kompaniyalarda output KPI'larni ham qo'yiladi. Ya'ni bu KPI bir xodimingizga ma'lum bir miqdorda qo'ygan nimangizdan, limitingizdan tashqari u energiyasini sarflab ish qiladigan bo'lsa, moddiy bo'ladimi, ma'naviy har qanday tarafini qo'llab-quvvatlash uchun KPI bo'ladi va u o'zini qo'yilgan aniq bitta nimasi rejasiga amalga oshirish uchun bor energiyasini, bor resursini ishga solgan holda kirishadi. Va iloji boricha bunda ishda samaradorlik yuzaga keladi. Ya'ni aynan bitta mezon bo'lmaydi, aynan shu ishni qilasan degan ma'lum bir qilinadigan ishni uzoqroq muddatli qilib qo'yiladi va unga erishish uchun harakatlar amalga oshiriladi. KPI bu faqatgina xodimda bo'ladimi, boshqa odamni moddiy tarafiga rag'batlantirish emas, bu aynan qaysidir ishga fokus qaratish kerakligini tushuntirish ham bu aynan bitta KPI'da asosiy missiyalardan hisoblanadi. KPI'da aynan faqat kompaniya yoki biror bir tashkilot, korxona qo'yish kerak emas, shaxsan siz o'zingizga ham qo'ysiz bo'ladi. Ya'ni siz o'zingizga bir hafta davomida qanaqa KPI qo'ygansiz yoki bir oy davomida va o'zingiz sarhisob qilingki, bir oy davomida qo'yilgan aniq bitta raqamga asoslangan rejangizni qanchasini bajardingiz, qancha muddatda va unga qancha sizning energiyangiz sarflandi. O'ylaymanki, KPI haqida, KPI'da qanday qo'yilish kerakligi va KPI'da qaysi stillarda qo'yilish kerakligi haqida ozmuncha bo'lsa ham ma'lumot berib o'tdim. Endi men sizlardan iltimos qilib qolardim, izohlarda o'zingizga qo'ygan KPI'laringiz, ya'ni aynan bitta narsaga fokus qaratadigan bo'lsangiz, bu sizni KPI'ingiz nimadan iborat? Aynan shu narsani izohlarda yozib qoldiring, biz buni o'qib chiqib, albatta o'zimizni fikrimizni qoldiramiz. Najot ta'lim.